Bu Londonning Camden mavzesida men haftalik xaridimni qiladigan Sainsbury supermarketi. Koronavirus inqirozi davom etar ekan, hukumat eng zarur mahsulotlar tugab qolmasligiga ishontirishga urinayotgan bo'lsa-da, londonliklar vahima xaridini davom ettirishmoqda. Odamlar oziq-ovqat va boshqa xo'jalik mahsulotlarini g'amlashni to'xtatmayapti. Mana bunday bo'sh rastalar esa oddiy manzaraga aylandi. Bu o'z navbatida supermarketlarni tualet qog'ozi va sut kabi mahsulotlarga nisbatan kishi boshiga faqat 2 yo 4 tadan mahsulot olishdek keskin choralarni kiritishga majbur qildi. Ba'zi xaridorlar do'kon ochilishining ilk soatida qariyalarga bozor qilish imkonini beruvchi chaqiriqlarni ham pisand qilishmayapti. Britaniya biznes vaziri mamlakat oziq-ovqat ta'minoti juda mustahkam ekanini aytmoqda. Uning aytishicha, muammo oziq-ovqatning tanqisligida emas, balki do'konlar tez bo'shab qolayotgan rastalarni to'ldirishga ulgurmayotganida. Martning birinchi haftasida hukumatga ko'ra, iste'molchilar bir hafta avvalgiga qaraganda dori-darmon, sovun va qadoqlangan oziq-ovqat kabi mahsulotlarga qo'shimcha 67 million dollar sarflashgan. Men bugun xaridimni qilayotgan bu supermarket har bir kishiga bir mahsulot turining 3 tadan ko'pini olishga ruxsat bermayapti. Shunga qaramay, rastalar bo'sh. Men esa sut va go'shtni boshqa joydan izlashga majburman. Ibrat Safo, BBC, London.